Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga stomatolog sifatida ya'ni Zahnmedizin ishi Fachanggestellte sifatida qanday Germaniyada klinikalardan ish izlashni o'rgataman. Birinchi navbatda Google'dan Bundesagentur für Arbeit saytini topamiz. Kiramizda u saytda Jobsuche degan joyi bor. Shunga kirsangiz to'g'ri bizga kerakli stranitsaga kiriladi. Shundan so'ng bizda chiqadi. Shu nomimiz ochiladi. Bu yerda Arbeit degan joyiga e'tibor berishimiz kerak. Sizga Arbeit kerak bo'lsa Arbeit, Ausbildung kerak bo'lsa Ausbildung, Praktikum, Selbstständigkeit siz Arbeit degan joyni belgilaysiz va bu yerga Zahnmedizin ishi Fachanggestellteni belgilaysiz va Wohnsitzni qayerdan izlayapsiz? Albatta Deutschlandni belgilaymiz va Job finden mana ko'rib turibmiz 5349 ta ish topildi. Bu endi hamma vaqtlarda topilgan ishda, shuning uchun bizga kerakli joyini belgilab qolamiz. Veröffentlichungszeit Hoytani belgilasangiz, mana bugun ertalabdan beri Relevans degan joyda Neues Veröffentlichung belgilasangiz, yangi ochilgan ish joylari. Shu bir mana ishlar bugun 6 ta e'lon chiqibdi. Birinchi e'longa kiramiz. Bu yerda ma'lumotlari ko'riladi, nima sifatida kerakligi va qanday nima vazifalar bajarilishi bularda o'qib chiqish muhim. Shundan so'ng profilingiz haqida nima profil kerak sizdan o'shani siz kerak o'qib chiqasiz. Shundan so'ng klinika nima sizga taklif qila oladi, shu joyini o'qib chiqasizda va yozib qo'yishgan bo'ladi. Agar qiziqishingiz bo'lsa beverben qiling deb va sizga sayt emailini qoldiradi. Shundan keyin pastda Informationen zur Bewerbung degan joydan topasiz. Bu klinikani egasi bo'lishi mumkin, yo Arbeitgeber yoki o'sha mas'ul shaxs bo'lishi mumkin, shuni ism familiyasi bo'ladi. Bu yerda esa uni emaili bo'ladi, klinikani emaili. Keyin bu joyga e'tibor berishingiz kerak. Bewerben sich qaysi yo'nalishda qanday bewerben qilishni yozib qo'yishadi. Email orqali yo post orqali yo telefon orqali deb yozib qo'yishadi. Shu joyga e'tiborli bo'lish kerak. Keyingi videomizda sizga qanday qilib email orqali o'zingizni dokumentlaringizni yuborishni ko'rsatamiz. Hammaga rahmat.